بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhtaram azizlar, aziz muxlislarimiz. Siz azizlar bilan "Jannat sizga muborak" deb nomlangan turkum suhbatlarimizni davom ettiramiz. Suhbatlarimizga sidqidil ila quloq solib turgan hammalaringizni va kamina xodimingizni Alloh jannatida mehmon aylasin. Azizlar, biz sizlarga jannat haqida va jannatiylarga berilajak mukofotlar haqida Alloh qodir qilganicha qisqa bayon berdik. Zero jannatni to'laligicha vasf qilishlikka hech bir notiq va hech bir kotib qodir emas. Chunki payg'ambarimiz alayhissalom jannatda ko'z ko'rmagan, quloq eshitmagan, insonni hayoliga kelmagan ne'matlar bo'ladi deb turgandan keyin buni hammasini bildirishlikka ojizmiz. Biz Rasulimiz alayhissalotu vassalam bizga o'rgatganlarini ojizona sizlarga izhor qildik. Keling, yaxshisi jannatdagi bu ne'matlarni o'z ko'zimiz bilan ko'rib, tanamiz bilan his qilishlikni Allohdan so'rab duo qilaylik-da, bu ishni oxiratga qo'yaylik. Allohim hammamizni jannatida mehmon qilib, o'z ko'zimiz bilan ko'rishlikka nasib qilsin. Ha, azizlar, jannatni umid qilib Allohdan so'rab duo qilish kerak. Siz azizlarga Ibn Abbos radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan go'zal bir hadisni izhor qilgimiz keldi. Zero jannat haqida gapirar ekanmiz, mana shu hadisdan gapirishlikni lozim topdik. Hadis ikki shayx va Termiziy rahmatullohi alayhi tomonidan rivoyat qilingan. عن ابن عباس رضي الله عنهما، Ibn Abbos radhiyallohu anhumodan، قال النبي صلى الله عليه وسلم، Rasulimiz alayhi salatu vasallam shunday dedilar: عرضت علي الأمم فأخذ النبي يمر معه الأمة، والنبي يمر معه النفر، والنبي يمر معه العشرة، والنبي يمر معه الخمسة، والنبي يمر وحده. Ya'ni Rasulimiz alayhissalom aytyaptilar: Menga u dunyoda ummatlar ko'rsatildi. Ya'ni ko'z oldingizga keltiring, qiyomat qoyimda bo'ladigan holatni Rasulimiz alayhissalom aytyaptilar. Menga ummatlar ko'rsatildi. Bas bir payg'ambar o'ta boshladi. U bilan birga bir ummat bor edi. Ya'ni bir qancha ummat birga bor edi. Yana bir nabiy o'tdi, u bilan bir necha nafar bor edi. Bir nabiy o'tdi, u bilan 10 ta ummati bor edi. Bir nabiy o'tdi, u bilan 5 ta ummati bor edi. Yana bir nabiy o'tdi, u o'zi o'tdi yolg'iz. Hadisni mana shu joyiga kelganda yuragingiz to'lqinlanyaptimi, aziz birodar? Bizni ummat qayerda ekanlar? Biz nima holatda ekanmiz? Boshqa payg'ambarlarni bittadan, 10 tadan yolg'iz o'tgani bo'libdi. Bizni holimiz nima? Hadisni davomida Rasulimiz alayhissalom aytyaptilar: فنظرت فإذا سواد كثير. Man qarasam, uzoqdan ko'pgina qora ko'rindi. فقلت يا جبريل، men aytdim: "Ey Jibril alayhissalom، هؤلاء أمتي؟" Mana shu ko'ringan ko'pgina qoralik meni ummatimmi, dedim. قال، Jabroil alayhissalom "لا" dedilar, yo'q. ولكن انظر إلى الأفق. Lekin ya Rasululloh, ufuq tomonda ko'rsatdilar, ufuqqa qarang. فنظرت فإذا سواد كثير. Ufqqa qarasam, judayam ko'p qop qoralik ko'rindi. Ya'ni odamlar kelayotganda tumonat qora bo'lib ko'rinadi-ku, mana shunday ko'rindi. Shunda Jabroil alayhissalom menga qarab: "Ana o'shalar sizni ummatingiz. Ularni oldilarida esa 70 mingtasi bor. Ular hisob ham, azob ham qilinmaslar", dedi. Alloh, mana bu Rasulimiz alayhissalomning ummati, azizlar. Payg'ambarimiz alayhissalom "ولم" dedilar. Nima uchun, dedi. Nega ular hisobsiz jannatga kiradilar? Jabroil alayhissalom aytdilarki: كانوا لا يكتوون ولا يسترقون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون. O'sha 70 ming jannatga hisobsiz kiradiganlarni sifatlarini aytdilar. Ular, dedilar, hisob qilinmasdan kiradigan 70 mingtalar alohida toifalar. Ular shundaylarki, kuydirish ila davolanmas, shirk odatiga ko'ra dam soldirmas va fol ochtirmas. Va Robbilariga tavakkal qilarlar, dedilar. Qarang, kuydirish ila davolanmas degani o'sha davrni johiliyatida ma'lum bir tamg'alarni, shakllarni tanasiga kuydirib bossa, go'yoki dardlarga shifo bo'ladi degan shirkona odat bo'lgan va shirkona dam soldirish bo'lgan. Bizda qur'oniy dam soldirish bu boshqa narsa, ya'ni Ollohdan boshqa narsadan shifosini, umidini qilib dam solish va fol ochtirish. Mana shulardan saqlanib, o'zini Robbilariga doim tavakkal qilgan kimsalar ana shu o'sha 70 mingni ichida, dedi. 70 ming ichida siz bilan biz ham bo'lishni Ollohdan so'raylik. Chunki Rasulimiz alayhissalom shu gapni aytishlariga faqoma ilayhi Ukkasha, ularni ichida Ukkosha bor edi, o'rinlaridan turdilar. Rasulimiz alayhissalomni oldilariga kelib, "Udulloha ay yaj'alani minhum", dedilar. "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, menga duo qiling, o'sha 70 mingni ichida men ham bo'lay", dedilar. Shunda Rasulimiz alayhissalotu vassalam "Allohumma ij'alhu minhum" deb duo qildilar. "Allohim, Ukkoshani o'sha 70 ming ichida qilgin", dedilar. Buni ko'rgan bir yana boshqa sahoba o'rnidan turib ketdida, "Menga ham duo qiling, ya Rasululloh", dedilar. Shunda Payg'ambarimiz alayhissalom unga qarab, "Sabaqaka biha Ukkasha", dedilar. "Ukkosha sendan o'tib ketib qoldi", dedilar. Ha, azizlar, Ukkosha roziyallohu anhu bu gapni eshitishlariyoq Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalamdan duo oldi. Biz Rasulimiz alayhissalomdan duo olishlikka hozir imkoniyatimiz yo'g'u, ammo lekin Alloh azza va jallaga duo qilish imkoniyatimiz bor. Allohdan so'raylik, o'sha 70 ming hisobsiz kiradigan ummatni ichida Alloh bizni ham joylasin. Buning uchun Allohdan mana shu Jabroil alayhissalom o'rgatgandek holatda hayot kechirishligimizni, bekorchi amallardan, bid'atu xurofatlardan, shirkona amallardan panoh so'rab, bundan qochishligimiz kerak. Follarga ishonishligu turli turli holatlardan o'zimizni olib qochishligimiz va Allohga tavakkal qilib hayot kechirib borsak, inshaalloh o'sha 70 ming hisobsiz jannatga kiradiganlar ichida bo'lamiz. Ha, azizlar, jannatni so'rash kerak, umid qilish kerak, orzu qilish kerak. Jannat kimga birinchi nasib qiladi, biz buni bilmaymiz, ammo yuqorida siz azizlar bilan qilgan suhbatimizda Payg'ambarimiz alayhissalom jannatni birinchi bo'lib darvozasini taqillatishliklariyu u zotni birinchi kirishlari haqida xabar bergan edik. Ammo bir hadis bor ekan, Rasulimiz alayhissalotu vassalam aytadilar: "Avvalu man yumsik bi hilaqil janna ana". Jannat halqasini birinchi bo'lib ushlaydigan menman, dedilar. Ya'ni jannat darvozasini birinchi bo'lib men ushlab, taqillatib kiraman deganimda, fa iza imra'atun tunazi'uni turid an tadkhula al-jannata qabli. Birdan bir ayol paydo bo'ladida, u ayol jannatga mendan oldin kirmoqchi bo'lib harakatlanadi, tortishadi. Ya'ni men kiraman jannatga deb Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan oldin darvozaga kelib oladi ekanlar ayol kishi. Qultu, aytdim Jabroilgaki: "Man hadihi ya Jibril?" Ey Jabroil alayhissalom, kim bu ayol? Jabroil alayhissalomni javobini aytsam, bugun bizni suhbatimizni eshitib turgan qancha qancha onaxonlarimizni yig'lashi aniq. Jannatdan birinchi kirishlikka loyiq bo'lgan onalar yig'isi bo'ladi. Eshiting, Jabroil alayhissalom nima dedilar: "Bu ayol shunday ayolki, eri olamdan o'tgan va bu ayolga eridan farzandlar qolgan. Ayol mana shu bolalari uchun boshqa oila qurishlikdan yuz o'girgan." Ha, azizlar, bolam chaqam deb bolalari erta sag'ir yetim qolgan ayol, agar boshqa erga tegsam, bolalarimga qiyin bo'lmasin deb bolalarini tarbiyasi uchun o'zini fido qilgan onalar Rasulimiz alayhissalom bilan jannat darvozasida birinchi kirishligini tortishlikka haqli ekanlar. Bunday onalarimiz qancha bor? Otamiz olamdan o'tib, bolalarim uchun o'zimni fido qildim degan qancha onalarni bilamiz. Bugun mana shu suhbatimizga quloq solib turgan mushtipar onalar, mana shunday jasoratlik opa singillar, Alloh sizlarga hayotingizni taqvo, go'zallik, ibodatla o'tkazib, u dunyoda jannat darvozasi oldida Payg'ambarimiz alayhissalom bilan darvozaga kirishlikni talashadigan, men avval kiraman deydigan muslimalardan bo'lishlaringizni Alloh nasib qilsin. Alloh siz azizlarni va bizlarni jannatida mehmon qilsin. Jannat muborak bo'lsin.